Oyijon, Omina qizim, nimalar olib keldingiz? bugun chuchvara qilamiz dedingiz. O'shanga magazindan chuchvara olib keldim. Voy, shu ham chuchvarami? Qani? Shu ham kartochka bo'ldimi? Men o'zim sizga zo'r retseptli chuchvarani o'rgataman. Ketdik. Shunaqa biz piknik fartugimizni kiyib olib, gatovkani boshladik. Chuchvaramizga bulyonni qaynatib qo'ydik, suyelani solib. Endi xamir qorishdan boshlaymiz. Xamirni Omina qizim qor beramiz. O'g'limni egasi bo'lmoqchi bo'lsang, avval mening imtihonimdan o'tasan. Xamirimizni boshladik. Hozirgi zoomer kelinlar qila oladigan eng oson retsept. Ro'molni orqaga tashlab xamir qorsak, undan ham yaxshi chiqadi. Retseptimiz hammaga ma'lum osh xamir. Namaklab suvga un solib, o'rtacha qattiqlikda xamir qilib olamiz. Ojon ishlari bo'yicha chuchvara uchun eng adekvatni bo'ladigan xamir bu akkuratli xamir hisoblanar ekan. Mana buni ko'rishingiz mumkin. Atroflari chisti. Qanaqa tindirardik? Eng oson usuli. Hop. Mana. Ura! Xamirimizni tindirib tinchitib qo'yganimizdan keyin ojon ruxsatlari bilan nachinka yo'q. Qo'yski retseptni qayerdan olgansiz deb so'rasam, bu mani onamlarning retseptlari. O'zimni podpисчиklarimga va'da bergandim. Onajonim retseptlaridan qo'yib boraman deb. O'sha birinchi retsept olinyapti va bu Omina qizim bilan birga olamiz. chuchvaramizni maksimal sochini chiqishi uchun bizning nachinkaga birinchi o'rinda kerak bo'lar ekan dumba. Barashka imanga ojon bergan o'yinda piknik dosachka. Ojonga ham marali padish qilib turibman. O'shanga ojon bilan viktorina qilamiz. Norm yoki g'alati keliningiz bilan. Tayyormi? Bo'ldi. Norm yoki g'alati keliningiz ertalab 5 ta turib qo'shib bilmasa. Ja, g'alati emas-ku, norm. Norm yoki g'alati keliningiz gatovost qilishni bilmasa. To'yt qilishni bilmasa, men borman, o'rgataman. Mana xamirlarni qorvas bipinoyda. Bunga o'xshab chuchvara olib kelmasangiz bo'ldi keyingi safar. Norm yoki g'alati keliningiz sizga oyligini bermasa. Norm. Chunki men keldim hali oylay olmaylar. Lekin oylay olmasalar ham menga pul berdilar. Oyijon mana duo qilaylik, men ularga prosent chiqaraverik. Norm yoki g'alati o'g'lingiz to'ydan bir oy o'tmasdan dachima-dachib yursa. Endi buning norm. Hammasi norm bo'lib ketadi. Keyingi shagimizda bo'lsa, tinib tinchigan xamirimizni zo'rlab olib, yana tinchib ketish uchun shans berish. Bratimizni obratni yopib qo'yamiz. Tinguncha biz qiymamizni qovurib olamiz. Yexla. Yoqing tegini qani. Bratimizdan kelalariga ojon mana shunaqa bakil taqib qo'yibdilar. Nimaga bu? Sizni ko'zingiz ochmasligi uchun. Bismillah. Nachinkamizni o'qitib olish uchun ojon bir nimalar solib yotibdi. O'qitish emas, bu mehr bo'ladi. Unga qo'shib zira, kashnish, tuz va murch solamiz. Hozir bu barashkamizni endi piyoz bilan moshni miksovat qilamiz. Shu paytda tinib tinchigan xamirimiz yoyayotgan paytimizda meni pichirning o'g'lim kelib qoldi. Itti ochma. Jinniyam. 10 minut to'g'rab tushmasa hozir. Rahmat, sog' bo'lasiz. Lenta qilib kesilgan xamirdan kvadratiklar kesib, uni chiroyli qilib tugib oldik. Bu shedevrni keyin kelinim orqali suvga jo'natdik, o'g'limni uzoq och qoldirmasligi uchun. Menimcha bunaqa chuchvarani hech kim qilmagan. Ustiga sho'rvasidan solib, qatiq solamiz, zelin sepamiz. Оформлениyalarimizni uspешно tugatib olib, takkoyski chuchvaramiz tayyor bo'ldi. Endi buni degustatorlarimizga olib borib beramiz. Men qizim bilan qilgan birinchi chuchvaram. Ko'rinishidan zo'r chiqqani bilinyapti. Sal qizimman. Tushunishlik uchun muzdan chiqib qo'limdan birinchi marta chuchvara yeyaptilar. O'shanga reaksiyalarni ko'ramiz. Qo'y, qo'y buni. Degustation departation. Vay. Kostyumasini oldi yergansiz. Undan million.